ular suv ostida ham syomka qiladigan kamera ham olib kelishgan. Uni ham ishga solamiz. Bugun bor kuchimizni tashlaymiz, shu o'rinda rahbarlarga iltimos qilamiz, bugun suv ilojini boricha yana ham kamaytirib turishinglarni, chunki qidiruv ishlari muvaffaqiyatli bo'lishi bu suvni sathini qanchalik past bo'lishiga bog'liq. Qanchalik suvni sathi pastaygan sari bizning qidiruv ishlarimiz muvaffaqiyatli bo'lish darajasi oshib boradi. Thank you.